Смеситель bo'lsin, латунный bo'lsin. Bao brendidan латуновый смеситель, rangi матовый gold, gusagi 360 gradus aylanadi, резиновый, bu xohlagan pozitsiyalarda ishlatish imkoniyatini beradi. Ikki xil rangi bor, mat gold и mana bunaqa grey rangidan bor. 10 barli suv bosimiga bemalol chidab beradi. Bu максималка si. Undan tashqari mana bunaqa Zegor brendidan латунь korpusli смеситель olib kelganmiz. Filtr osmos suvi uchun ham доступ i bor alohida. Issiq suv, sovuq suvda ishlaydi. Так, mana bunaqa пружинали variantidan kelgan. Bu ham латуновый korpusda. Bularning narxi 750 ming so'mdan. Kommentariyada qimmat deb yozadigan negativlarimga mana bunaqa arzonchi смеситель larimiz ham bor, mabodo endi arzon deb yozinglar. Narxi 75 ming so'm. Korpusi оцинковка bo'ladi. Bularni заводской брак iga garantiya beramiz. Bularga 3 yillik garantiyasini yozib beramiz. Murojaat qilaverasizlar, pastda nomerlar yozib qoldiramiz. Manzilimiz Gumbaz bozor, C 46 magazin, Toshkent shahri.